Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz Jalloba shahridagi bir obyektimizda bo'lsa ayvonlarning ichi gulxo'y fasonda bo'lyapti. Uyini devorini kartamira qildik. Bitta sitrin travertlarni ishlatilyapti. Poli zaborlar xudo xolasa gulxo'y fasonda bo'ladi. Kafilkilar, bu bagetlar va gruntovkalar ketyapti. Kartamira bo'ldi. Endi polirovkasi bilan jemchiga qolyapti. Kimga jiddiy travet xizmatlari kerak bo'lsa WhatsApp bilan yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqib olasizlar. Jalolobod, Bozorqo'rg'on, Qo'chqorota, O'zgan, Nuken. Xudo xolasa bitish jarayonlarini ham qo'yib boramiz.